Kelmay qo'yaversalar edi-yu, dadam uyda bo'lmasalaru degan bolaman, Allohga qasam. Nimaga? Dadam juda ham qattiq edilarda. Dadamiz uyda bo'lsalar, biz halovatimiz bo'lmasdi. Dadang desa, qotib qolardik. Qo'rquvda, dadamiz uyda bo'lsa, ruschasiga страх deydi-yu. Qo'rquvda yashardik. Hatto shu savlatlarni o'zi bosib qo'yardi. O'ta qattiq qo'rqardik otamizdan. Dadamizga erkalana bitta savol ayta olmaganmiz. Shuning uchun mana xotiralar dedingiz-ku. Dadamizga erkalanib bir narsada bir deyarli xotira ham yo'q-da, uka. O'g'lim deb o'zlari chaqirib qolib, bir erkalagilari kelib qolsa yo boshqa qilib qolsa, yaxshi ko'rib qolsa, borib turib boshqa qilsa, boshqa payt dadamiz uyga kelsalar, biz boshqa xonada ovqat solib kelinsa ham, "Qani bolalaring?" Ha, qo'yavering, chaqir. Mana shu tiqir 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 qilib chekkada televizorda bir multfilm, "Ну погоди, погоди" deb qolsam, "Hey, zo'rmi, bolalaring qani, ha, chaqir, ko'rmaydimi?" Multfilmni ham ko'rmasdi. Shuning uchun dadam zulmkor emasdilar.